Darvozamiz o'rnatildi. 4,50 ga 4,30 размер da обналичка lar bilan birga qilib berganmiz. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bilalxon darvozalari, mana bu galgi darvozamiz Toshkentga, Azalkenga o'rnida ko'rishini mumkin. Afsona fason darvozamiz, ikkita yo'llar tevalari наличный da bo'lgan. Ikkita yo'llari taglari 12 lik швеллер da bo'lgan, российский, toza, beziloq. Tepalarini mana lazerda qilib berilgan. Ko'rishinglar mumkin. 4,5 ga 4,5 bo'lgan darvozamiz, 4,5 ga 4,20. O'rtalariga нержавейка da alohida ishlov berilgan. Profillar ham, лист lari ham 1.8 лист da, лист profillari ham 8,6 profil. Kimga shunaqa sifatli darvozalar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Ha, Bilalxon akamni o'zlari. Darvozamiz общий, xudo xohlasa, o'rnatib bo'ldi. Kvadrat metrini 1 million 400 ming so'mdan, dastlabki установка lar bilan, materiallar eng full holatda bo'lgan. 1 million 100 mingdan boshlab 1 million 400 minggacha qilib beramiz.